Adolat Sosial-Demokratik Partiyası hamda Oliy Majlis Qonunchilik Palatasidagi Adolat Sosial-Demokratik Partiya fraksiyasi a'zolari hamkorlikda Respublika ta'lim markaziga demak tashrif buyurdik. Tashrifimizdan asosiy maqsad mana biz joylarda bo'lganimizda, ota-onalar bilan suhbatlashganimizda darsliklar ularni demak mazmun mohiyati bo'yicha bir qator savollar bor edi. Ana shu savollarni o'rganish maqsadida Respublika ta'lim markaziga tashrif buyurdik va hozirgi kunda amalga oshirilayotgan ishlar, darsliklarning bugungi holatini yaqindan o'rgandik. Biz aytib o'tishimiz mumkinki, mana bizi demek hazır günde yangi tecrübe asası, yani milli dasturunu yolga koyulışı neticesinde qator bir ijobiy o'zgarishlar o'zimiz ham guvohi bo'ldik. Amaldagi ta'lim standartları ve milli dasturunu kabul qilinishi neticesinde yaratilayotgan darsliklarni demek farqini ko'rdik. Albatta bu jihatdan aytishimiz mumkinki, sohaga yangi texnologiyalarni, yani informatsion texnologiyalarni joriy etilayotganligi sohada bir qator ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'lmoqda. Ulardan bir nechtasiga to'xtalib o'tishim mumkin. Ya'ni hozirgi mana 1-2 sinflarga uchun tayyorlangan darsliklarni ko'rib guvohi bo'ldikki, darsliklarda o'quvchini ko'proq o'sha mantiqiy fikrlashga, o'quvchini demak, o'sha tanqidiy fikrlarni bir rivojlantirishga qaratilgan mavzular yoritilmoqda ekan. Yana bir jihat, hozirda demak, darsliklar o'rganib chiqilgan, fanlar kesimida o'rganib chiqilgan va sinflar kesimida o'rganib chiqilgan. Bu jarayonda aytish mumkinki, fanlarni demak, soni, mana oldin fanlarning soni ko'pligi uchun ularni birmuncha qisqartirish, optimallashtirish va takrorlanishlarni oldini olish jarayoniga alohida e'tibor qaratilgan va bu jarayonda spiralsimon usuldan demak foydalanilmoqda. Yana bir jihat, o'qituvchilarga ham alohida bir akademik mustaqillik berish masalasi ham bu yerda keng ahamiyat berilmoqda. O'qituvchilar o'sha dars jarayonida o'zlarini demak kreativ fikrlarini ham ro'yobga chiqarib, amalga oshirib, o'qituvchi va o'quvchi o'rtasidagi ishlash uslubini bu o'zgarishiga olib kelmoqda. Mana biz bilardikki, oldin mana o'qituvchi dars jarayonida ma'ruza shaklida faqat nazariy jihatdan agar bilim bergan bo'lsa, endi amaliyotga ham, ya'ni ikki tomonlama o'quvchidan ham hamkorlikda ishlashni talab etilmoqda. Yana bir jihat, shu darsliklar bilan o'rganish jarayonida e'tibor qaratdikki, ko'proq jamoaviy ishlashga, ya'ni guruh bo'lib, o'sha guruh ichida bir shakllanish yoki bir guruhni ishini ikkinchi guruh baholash kabi yangi bir interaktiv metodikalarni qo'llanilayotganligi o'quvchilarda o'zaro jipslashish, ularni yana o'sha do'stona bir-biriga munosabatda bo'lishi kabi, demak, holatlarni ham ularda yoshligidan, o'sha 1-sinfdan, o'sha 7 yoshdan boshlab ularda mana shu jihatlarni shakllanishiga biz guvoh bo'ldik. Yana bir jihat, bu yerdagi o'sha media markazida ham bo'lib, media markazidagi olib borilayotgan ishlar bilan tanishdik. Ya'ni bu musiqa darslarini qanday o'tkazilishi yoki masofaviy darslar uchun tayyorgarlik, multimedia bo'yicha tayyorlanayotgan yangiliklar bilan tanishdik va guvohi bo'ldik. Bizda juda ham katta taassurot qoldirdi. Aytishimiz mumkinki, o'sha yosh bolalarda ham mana shu tabiat bo'yicha bo'lgan darslar yoki musiqa bo'yicha umuman boshqa darslarda ham jonli tasvirni ko'rib o'rganayotganligi bu ta'lim jarayonini ham ta'lim jarayoniga ijobiy ta'sir ko'rsatib, bu mavzuni tezroq anglab olishi va shu soha mana shuni chuqurroq o'rganishiga bir turtki bo'ladi deb o'ylaymiz. Yana bir jihatga e'tibor qaratdikki, mana shu darslarda bugungi kun, mana o'sha 21 asrga moslashgan holatda, ya'ni yoshligidan ularni bir yo'nalishga yo'naltirish, bu deymiz, tadbirkorlikka yo'naltiriladimi yoki boshqa bir sohagami qiziqishini demak keltirib chiqarayotganligi ham darslarniga demak mana shu darsliklarda bu namoyon bo'layotganiga guvohi bo'ldik. Albatta, bu darsliklar hali demak yana bir takomillashtiriladi, yana bularda demak mutaxassislar, amaliy ochilar ham ko'rib, o'zlarini demak baholarini beradilar. Albatta, biz bu jarayonda demak Adolat Sotsial-Demokratik Partiya fraksiyasi ham demak Respublika ta'lim markazi bilan hamkorlikda ishlashga tayyormiz. Bir qator takliflar oldik, ya'ni jarayonda misol uchun mana shu haq to'lash, ya'ni gonorar tizimi, mualliflik huquqlari bo'yicha qonunlarni mukammallashtirish yoki mana shu davlat xaridlari sohasida demak bir qator uchrayotgan muammolar va ularni bartaraf etish bo'yicha muhokamalarni amalga oshirdik. Men o'zim aytishim mumkinki, mana shu jarayonda yurib, tanishib, eng katta menga yoqqan narsa bu eng katta mana shu darsliklarni o'rganish jarayonida alohida aytishim kerakki, xorijiy tillarga bo'lgan e'tiborni ta'kidlab o'tishim mumkin. Ya'ni bir nechta mana xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha metodikani, mana shu uslubni kiritilganligi juda ham bir bolalarga, menimcha, katta bir yordam bo'ladi. Ayniqsa ingliz tili dars
shaxsligi bo'yicha, demak, bir o'rganishimiz bo'yicha bir katta bir ijobiy xulosalarga keldik. Biz o'zimiz ham sinab ko'rdik, mobil demak, mobil vosita yordamida darslikni o'sha QR kod orqali qanday talaffuz etilayotganligi so'zlarni yoki ma'lum bir jumlalarni qanday to'g'ri talaffuz etilishini ham demak, ko'rib bilib oldik. Albatta, bu bolalarga tilni yanada mukammal o'rganishga va shu xorijiy tildagi bilimlarni mustahkamlashlariga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Umuman olganda, bugungi tashrifimizdan biz juda ham mamnunmiz. Ko'p bir o'zimizga ijobiy xulosalar qilib oldik hamda mana birgalikda mana bu jarayonni o'rganish, ya'ni hozirgi kundagi umumta'lim maktablariga mana shu Xalq ta'limi vazirligi bilan Respublika ta'lim markazi bilan birgalikda shu joylarga chiqish, o'rganish, muammolarni birgalikda tahlil etish va hamkorlik natijasida umumiy bir yechimga kelish mumkin ekanligiga guvoh bo'ldik. Albatta, hamkorligimiz davom etadi.